qolgan bo'lsa kerak, lekin eng asosiy jang bu mo'g'ulistonlik bokschiga qarshi kechgan kurashuv bo'ldi. Mirazizbekning jang olib borish usuli qolgan bokschilarimizdan farq qiladi. Menda har qanday fikrni aytmoqchi edim. Menda shunday taassurot qoldirdi. Haqiqiy tavakkalchi desa, menimcha adashmagan bo'lsa, adashmasam kerak. Omad tilaymiz. Bugungi jangda ham tavakkal qilib bo'lsa hamki, oltin medalni qo'lga kiritish kerak. Bu yerda bir maromdagi bahsni biz kuzatmaymiz. Ochiq jang guvohiga aylanamiz. Shimoliy koreyalik bokschi ham oldinga tashlandi. Mirazis xotirjam. Otmadi, zarba. Beryapti, beryapti imkoniyat. Himoyasiga ishonyapti, shu sababli ham. Qana, hozir ishonch bilan tura olmoqda. Mana bu zarbani xohlagan edi. Mana endi o'zida portlash. Ko'ngildagidek. Yakub bo'ldi, yaxshi uchun ham. To'liq taqiqni qo'lga kiritdi. Himoyasiga ishonyapti, o'zining jismoniy holatiga albatta shu sabab ham ishonch bor. Raqibni charchatish uchun yaxshi imkoniyatlardan biri. Bosh bera oladigan bo'lsa, hozir Shimoliy Koreyadagi 3-chi raundga borib to'kilib qolish ehtimoli ham yo'q emas. Juda ham tezkor harakat bilan boshladi. Ko'p energiya sarflaydi. Himoya chuqur. Zarbasi bilan qarang. Og'ib ketishki, tana qismiga kuchli zarba ikkita yo'ladi. Aniq. Raqibni ochishni kutyapti Mirazbek. Yaxshi, ulgurdi, ulgurdi. Ikkinchisida o'ylagan ishini qila oldi. Yana bir jab zarbasi ta'sir qilishni boshladi Shimoliy Koreyalik bokschiga Mirazbek. Ishonch bilan oldinga borishda davom etyapti. Va jarohat yana bitta. Kerak emas hozir umuman. Jang ko'rishimiz shart. O'sha finalgacha bo'lgan janglarda orttirilgan jarohatlar qarang. Ikkinchi bor o'tib mana shunday jarayonga duch kelyapmiz. Jarohatni himoyalovchi vosita ko'chgan shu sababli ham mana shunday ko'rinmoq. Tegdi, kechiksi yo'q, tegdi, bu zarba birgina, mana bunday kombinatsiya javob qaytarilmoqda. Mirazbek tomonidan. Yaxshi, qilichdan chiqish jarayonida chap qo'l yon taraflama zarba. Va muxlislar seriya kombinatsiyalarini qanday amalga oshiradi, himoyadan chiqarmagan holda. Boshni ko'tarish kerak ekanligini aytib o'tmoqda, jang referisi. Bor. Tana qismiga yana bir zarba. Qani endi ochilamiz deb aytib o'tdi. Shu vaziyat jarohat to'g'ilash Mirazning biroz rejasini buzdi, sababi Shimoliy Koreyalik bokschiga imkon berdi ishlashga, biroz uni toliqtirishga harakat qilgan edi, nafasini rostlab olishga ulgurdi. O'sha vaziyatda hechqisi yo'q, jang davom etadi. So'nggi 10 soniya, tana qismiga bir nechta zarbalar. Biroz qarang, biroz kuchliroq yo'llaganda. Tugadi raund. Yaxshi, yomon emas. Ko'proq aniqroq zarbalarni yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Shimoliy koreyalik bokschini keling birinchi raund uchun amalga oshirgan ishini sababini qidirib ko'raylik. Menda javob bor dedik. Mirazbekning tezkor xatti-harakati va o'sha ochiq jangga to'la kirisha olishligi sabab Shimoliy koreyalik bokschi birinchi bo'lib bu ishni bajarishga qaror qildi. Belgilangan taktikaga xuddi shu tariqa o'sha taktika bilan tezkorlik bilan javob qaytarishni maqsad qildi. Menimcha biroz ancha vaqtli harakat. Bu hali qimmatga tushadi. Bundan avval ko'rganda tanishtirdik. Tagini urinsa. Ham yaxshi. Seni nazar. Kim ko'tarib ketdi? Turib ketma faqat. Keshtingiz. Yon taraflama zarba o'tib ketyapti. Tabirko zarbalarini ham so'radi. Ikkinchi raund. Yaxshi harakatlar jab.
faollashdi yanada shimoliy koreyalik bokschi ikkinchi raundda kuchda davom etmoqda ammo mana bunday qarama qarshi zarbalardan ehtiyot bo'lish kerak yaxshi yaxshi jang davom ettirish mumkin yana himoyasini o'ylagan holda trikot zarbasi tana qismiga bir nechta zarbalar yana mana bunday kombinatsiya so'nggisi eng muhimi o'tmadi yaxshi chap qo'l yon taraflama zarba 1-2 qarama qarshi zarba zarbasi kuchli mirazni yaxshi kombinatsiya ko'proq mana shunday zarba raqib to'liqib qoladi qo'llari ham pastga tushadi tana qismiga zarba o'tkazib yuborib biladi keyingisi ulardan biri bosh qismga yo'llanishini va baribir qo'lini tushirmayapti pastga miraz uchun bu yerda qulay bir vaziyat bor saralangan zarbalarga e'tibor qaratishi va mana bunday jarayonda qarshi zarba yo'llash uchun imkoniyat tug'ilyapti bu yaxshi tomon eng asosiysi meni nazarimda albatta u tanasi bilmas tanasi boshqa dard bilmas deydiku Jo Xyon Namning zarbalari u darajada kuchli og'riqli emasdek tuyulyapti sababi ham Mirazbek bemalol chuqur himoyada tura olmoqda faqat tartib bilan ushlash kerak mana juda yam yaxshi harakat qildi hozir raqib hujum uyushtirdi 3-4 ta zarba yo'lladi himoyaga tegdi o'zbekistonlik bokschining esa bitta aniq zarbasi bu daftarga muhrlanyapti ochko sifatida so'nggi daqiqa ikkinchi raundda mana bu jeblardan ehtiyot bo'lish kerak yaxshi bir zarba o'tkazib yubordi lekin ikkita javob qaytardi tana qismiga zarba va bir bunday kombinatsiya hozir ko'rdingizmi agar tezroq harakat qilsa shimoliy koreyalik bokschi shoshib qolmoqda krijdan chiqishda ehtiyot bo'lish kerak qo'l Mirazbek yaxshi chap qo'l qo'llarini tushirmagan holda juda og'ir janglarni o'tkazgan chorak va yarim finalda sezilyapti endi uning charchoq alomatlari hechqisi yo'q qanday zarba o'ng qo'lda kutib oldi bu nokdaun holati hisob ochilishi kerak edi hozir kutib oldi ajoyib tarzda Miraz yana bitta zarba hisob ochilishi mumkin yo'q ikkinchi raund yakuniga yetib qoladi shekilli juda kuchli zarba yo'lladi og'ib ketdi biroz orqaga shimoliy koreyalik bokschi Jo Xyon Nam bo'ldi bu raund ham yakuniga yetdi qo'lni baland ko'taryapti ko'taraversin qancha xohlasa muhimi oxirida kimning qo'li baland ko'tarilishi o'shanisiga e'tibor qaratish kerak tomosha qiling so'nggi zarbani ko'rsatishganmikan boshlar to'qnashuvi mana shu zarba juda kuchli darajada yo'llangan edi raund boshda bo'lganda zo'r bo'lardi bu yog'iga ha o'ziga keltirishga astoydil harakat qilishmoqda hozir bokschi charchadi agar jismoniy holati imkoniyat beradigan bo'lsa menimcha o'sha tempni ushlab qola oladi agar tayyorgarligi u darajada zo'r bo'lmasa afsuslanarli hol bo'lish ehtimoli ham yo'q emas demak hal qiluvchi eng asosiy uchinchi raund bir raundda Mirazizbek bir raund hozir butun jon jahdini tashlab mana shu oltin medal sari va shunday qilmoqda ham u bitta o'sha yon taraflama zarba yo'q bu tarzda qo'llarni pastga qo'llarni hozir ko'ramiz jarohat zarba natijasida Eldor aka zarba natijasida gana agar emas shuncha ruxsat qiladi o'sha ochilib ketdi shekilli eski jarohati agar qon to'xtamasa jang to'xtatiladi anchagina katta jarohat ekan bo'ldi menimcha tugadi shekilli jang yakuniga yetdi
Yana bir jang muddatdan oldin yakuniga yetmoqda. Topni bera olisharmikan o'sha zarbani? Mana o'sha zarba. Ko'rdingizmi? Ajoyib ishqibozlarimiz bor. Nima bo'lgan taqdirda ham Marazbek Mirzaxalilovga mana shu turnir uchun rahmat deb qolamiz. Farg'onalik bokschi quvadan. Ha, turnir kashfiyoti desak ham bo'ladi. Yaxshi. Yaxshi! Muborak bo'lsin. 2-chi oltin medal. Marazbek Mirzaxalilov. Oltin medal. Barcha-barchaga muborak bo'lsin. Darhaqiqat o'zining natijasi bilan turnir, ya'ni Osiyo o'yinlari kashfiyot sifatida tarixga kiradigan bo'ldi. Ota-onasiga ham, murabbiylariga ham mana shu jarayon, mana shu mehnat, mana shu g'alaba, mana shu oltin medal uchun barchaning nomidan tashakkur bildirib qolamiz. Keyingi janglarda, keyingi musobaqalarda